Assalamu aleyküm hürmetli talebeler. Fizika ve kallu et kimya fanıdan kengi maruza maşlatımızı başlayımız. Maruzamızın mavzusu suyukluk sırtıdaki at sorusuya gibbis denginaması iyonlar at sorusiyası iyanitlerdir namlan adı. Maruzamızın ricası kuyuda geçe. Birinci, suyukluk sırtıdaki adsorpsiya gibbis denemez. Sırt aktiflik Duclos-Traube kaidası iyonlar adsorpsiyası ve yanitler. Har xil suyukluklarning sırt tarangligi ularning tabiatiga, haroratga, bosimga va erigan moddaning konsentratsiyasiga bog'liq. Suyuqlikda erigan moddalar uning sirt tarangligini oshirishi, kamaytirishi hamda sirt tarangligiga ta'sir qilmasligi mumkin. Erigan moddani suyuqlikning sirt tarangligini pasaytirish qobiliyatini muhtar cihatdan ifodalaydigan kattalik sirt aktivlik bo'lib, asosan u moddaning kimyoviy tuzilishiga bog'liq. J barobar delta J taqsim deltasi. Delta J taqsim Q taqsim deltasi Ribbentrop. Bu nisbatni sirt aktivlik atadi. O'lchov birligi joule mol yoki newton metr kvadrat mol. Ba'zida erk santimetr mol hisobida o'lchanadi. Suyuqlikning sirt tarangligini o'lchashda stalagmometr va havo pufakchalarini chiqarish usullaridan foydalaniladi. Quyidagi rasmda stalagmometrning tuzilishi ko'rsatilgan. Ba'zi suyuqliklarning sirt taranglikler jadvali mana bu jadvalda keltirilgan. Nazariy jihatdan olganda erigan moddaning sat qatlamida va hajmda taqsimlanishining 3 xil holatini kuzatish mumkin. Birinchidan, erigan modda konsentratsiyasi sath qatlamida hajmdagiga nisbatan katta bo'lishi. Bunda erigan modda suyuqlik sirtida yig'ila boshlaydi. Natijada sathi gibbis energiyasini kamaytiradi, ya'ni sirt taranglikini kamaytiradi. Bunday moddalar sirt faol moddalar deyiladi. Masalan, suvga organik kislotalar, spirtlar, organik erituvchilar va shunga o'xshash moddalar qo'shilsa, bu moddalar suvning sathida yig'ilib, uning sirt taranglikini kamaytiradi va suvga nisbatan sirt aktivlik namoyon bo'ladi. Ikkinchidan, erigan modda konsentratsiyasi sathda hajmdagi nisbatan kam bo'lishi. Shunday moddalar ham borki, ular suv sirtiga tushib qolsa, uning sirt taranglikini oshirib yuboradi. Bunda erigan modda hajm fazasida jamlanadi va sathi gibbis energiyasi ozgina ortadi. Bunday moddalar sirt noaktiv moddalar deyiladi. Barcha noorganik birikmalar suvning sirt taranglikini oshiradi va suvga nisbatan sirt noaktiv hisoblanadi. Uchinchidan, erigan modda konsentratsiyasi sath va hajmda bir xil bo'ladi. Erituvchi sirt tarangligiga ta'sir qilmaydigan
sırf bir fark maddelerinin sath katlamadaki ve faza hacmi dergi konsentrasyonları bir kıl bulur. Çünkü maddenin tahsınlanışı sırt terenlikke tahsil koçetmeyir. Suga nisbeten bir fark maddelerge mono, di, polisakaritler misal bulur. Suyukluk satkıdaki adsorpsiyanı savlaş üçün 1876 yılda Gibbs uşbu tenlemanı təqdim etdi. G barabar S taksım ERT köpəytirilgən delta Q taksım deltası. Bu yerdə G erigən maddənin suyuqlik sırt birligigə yığılgən miqdarı, yəni adsorpsiya miqdarı, mol metr kvadrat hesabıdır. S isə erigən maddənin mozanat konsentrasiyası mol distimetr kub hesabıdır. Er universal gaz daimisi 8.32 joule mol köpeytilgen kelvin T absolut hararat kelvin hesabıdır. Delta Q taksim delta S ise sırt aktivliktir. Sırt aktivlik madde eritücünün sırt tarayınlığını kemiyetilişi için difil tüzülüşkeye borç gerek. Hidrofil kısmıga OH, karboksil grupa, amino grupa, sülfit grupa hamda COO misol bo'ladi. Sırt aktiv madde molekulasining skematik ko'rinishi quyidagi rasmda keltirilgan. Demak, bu yerda hidrofob hamda hidrofil qismlar alohida ranglar orqali namoyish etilmoqda. Sırt aktif maddeler eritmesi konsentrasiya artışı bilan sırt tarayınlık kemiği bası. Sırt aktivlik manfi. Lekin adsorpsiya müsbat kıymetge ege olar. Başkaca etkende madde suyuluk sırtı da adsorpsiyalanardı. Agar eritme konsentrasiyası artışı bilan sırt taranglik ham ortib borsa, sırt aktivlik müsbat ve adsorpsiya manfi qiymatga ega bo'ladi. Duclos-Traub qoidasi to'g'risida gaplashaylik. Demak, suyuqlikka sırt aktiv moddalar qo'shilganda suyuqlikning sırt taranligi anchagina kamayadi. Masalan, suvga organik kislotalar, chumoli kislotasi, sirka kislotasi va hokazolar qo'shilsa, uning sirt taranligi quyidagicha kamayadi. Demak, rasmda yog' kislotalarining gomologik qatori uchun sirt taranglik va adsorpsiya izotermalari ko'rsatilgan. Demak, gomologik qatorda kislota molekulyar massasining ortishi bilan ularning sirt taranligi kamayishi hamda adsorpsiya izotermalarining aksincha ortishi ko'rsatilgan. Yuqoridagi diagrammalar turli kislotalar eritmalarida konsentratsiya bilan sırt taranglik ve adsorpsiya arasındaki bağlanışını gösterdi. Bundan ko'rinib turibdi ki, kislota molekulasida CH2 grubining ortishi bilan sırt taranglikning kamaytirish qobiliyati ortib boryapti. Shu bilan bir qatorda adsorpsiya ham ortib bormoqda. Duclos-Traub qoidasiga muvofiq
organik kislotalarının gamologik katarı da, kislota tarkibi de, bitta CH2 grubunun artışı bilen, kislotanın su sırtıdaki absorpsiyası tahminen 3-3,5 marta artar. Bu kayda, organik kislotalarının fakat suyultirilgan eritmeleri üçün güne kullanılır. Şunun üçün, türlü organik kislotalar suga az miktarda koşulsa, suyunun sırf taranlığını türlüce kemiktirir. Tuyengen eritmelerde, moleküller egellegen hacim, eritme tarkibidegi CH radikali kattaligiga emas, balki uning soniga bog'liq. A, B, C rasmida. Yırtmalarının sırtlananlık bilen konsentrasiya arasındaki bağlılığı palek alımı Shishkovsky teyleması arkalı faydalanır. Teylemede ku taza nul yırtıçın sırtlananlığı ku yırtmanın sırtlananlığı. A ve B empirik konstantalar. A. Nisbi absorpsiyalanış kıymatı. Gamalı katarda kengisi götkende 3,5 marta ortar. Yukarıdaki tasavvurlarga asoslanib, to'yingan assotsion qavatdagi sirt aktiv moddalar molekulasining o'lchamini aniqlash mumkin. To'yingan assotsiya g cheksiz 101 ligiga 1 metr kvadrat to'g'ri keladigan sirt aktiv modda miqdoriga teng. To'yingan assotsiyaning Avogadro soniga ko'paytmasi g cheksiz n 101 ligidagi molekulalar sonini beradi. Bundan bitta molekula egallagan sathni topsak s barobar 1 taqsim g cheksiz ko'paytilgan n. G cheksizni sirt aktiv modda molar massasiga ko'paytmasi 101 ligiga to'g'ri keladigan sırt aktif maddeler molekülasının massasını beradi. Yani M barobar G cheksiz ko'paytirilgan M. Bundan absorpsion qavat qalinligini hisoblab topish mumkin. To'yingan absorpsion qavatdagi sırt aktif modda molekülasının uzunligini quyidagicha formula bilan hisoblash mumkin. H barobar M taqsim ro yoki teng g cheksiz ko'paytirilgan m taqsim ro. Ro esa sirt aktiv moddaning zichligi kilogram metr kvadrat hisobida. Endi absorpsion qavatning qalinligi CH2 guruhining ko'payishi bilan ortib boradi. Kislota tarkibidagi radikal sonning ortishi absorpsion qavatining qalinligini 0.13 0.15 Newton metrga orttiradi. Endi elektrolitlar absorpsiyasi. Qattiq moddalar sathida eritmalardan bo'ladigan absorpsiyani 1785-yilda rus kimyogari va farmatsevt Lovus o'rgandi. Absorpsiyaning bu turi gazlarning absorpsiyasi nisbatan ancha murakkab bo'lib, Van der Waals kuchlari asosida sekin boradi. Buning sababi nima? Javobingizni izohlash talab etiladi. Adsorbent sathidagi joy uchun adsorbat bilan bir qatorda erituvchi molekullar ham raqobatlashadi. Adsorbat va erituvchining o'zaro ta'sirlashishi tufayli
Atsalben satku ve atsalbat iyonlarının elektrostatik tasarlaşları sebep olan. Yine iyonlar adsorpsiyası, iyonitler. Doğrusu gerçek şey. No elektrolitler ve kuşsuz elektrolitler eritmelerden ergen modda adsorbent satkıya molekula halıda adsorpsiyalanır. Bu moleküler adsorpsiya deyiladi. Adsorpsiya natijasida eritmedeki ergen modda konsentrasiyası kamayadi. Bunda adsorpsiya kıymatı adsorbat eritmasının dastlabki ve muvazanat konsentrasiyaları farkı bilan aniqlanadi. G barobar qovushida S0 minus S qovush yopilgan ko'paytirilgan V taqsim M. Bu yerda S0 adsorpsiyadan oldingi konsentrasiya mol litr hisobida. S muvozanat konsentratsiyasi mol litr hisobida. V esa eritmaning hajmi litr hisobida. M adsorbent massasi kilogram hisobida. Ergan modda molekulalarining adsorpsiyalanishi. Akademik Ribinder ta'limotiga ko'ra, adsorbentning va muhitning qutbliligiga bog'liq. Agar ergan moddaning polyarligi S, adsorbent A va erituvchi B larning polyarliklari orasida bo'lsa, bunda ergan modda molekulalari shu adsorbentda yaxshi adsorpsiyalanadi. Ya'ni A Y kichkina S Y kichkina B Y yoki A Y katta S Y katta B Y. Bu yerda Y moddaning polyarligi bilan bog'liq bo'lgan dielektrik doimiylikdir. Ergan modda molekulalari yaxshi adsorpsiyalanishi uchun erituvchi shu qattiq sirtni yomon ho'llashi kerak. Masalan, aktivlangan ko'mir yuzasida suvda ergan moddalar yaxshi adsorpsiyalanadi. Bu rasmda A holat. Silika gelda esa organik erituvchi deyilgan moddalar yaxshi adsorpsiyalanadi. Rasmdagi B holat. Chunki suv ko'mirni sirtini yaxshi ho'llamaydi. Organik erituvchilar esa gidrofil tabiatga ega bo'lgan silikagelni sirtini yaxshi ho'llamaydi. Bunda adsorpsiyalangan sirt aktiv, ya'ni ergan modda adsorbentning tabiatiga qarab orientatsiyalanadi va monomolekulyar qavat hosil qiladi. Masalan, silika gelda sirt aktiv moddalarning molekulalari qutubli qismi bilan qutubli adsorbentga, qutubsiz qismi bilan qutubsiz muhit tomonga orientatsiyalanadi va sirtning tabiatini o'zgartira oladi. Natijada gidrofob adsorbent gidrofil adsorbentga, gidrofil adsorbent esa gidrofob adsorbentga aylanishi mumkin. Kuchli elektrolitlar eritmasida ergan modda to'la ionlashgan bo'ladi. Bunday eritmalardan adsorbentga ionlar adsorpsiyalanadi. Ionlar adsorpsiyasi ko'proq kimyoviy kuchlar ta'sirida sodir bo'ladi va murakkabroq bo'ladi. Ionlarni adsorpsiyalash uchun adsorbent yuzasidagi adsorpsion markazlar musbat yoki manfiy zaryadga ega bo'lishi kerak. Shunga ko'ra adsorbent elektrolit eritmasdan kationlarni yoki anionlarni adsorpsiyalaydi. Eritmada qolgan qarama-qarshi ishorali ionlar
adsorbent yuzasiga adsorpsiyalangan ionlar yag'iniga tortilib, adsorbent eritma chegara sirtida qo'sh elektr qavatni hosil qiladi. Ushbu elektr qavat adsorpsiyalangan ionni adsorbent yuzasidan eritmaga qayta desorpsiyalanib chiqishiga yo'l qo'ymaydi. İonlar adsorpsiyasi iki xil mexanizmda boradi. Birinchidan, ion almashinish yoki ekvivalent adsorpsiya. Ikkinchi, tanlanib adsorpsiyalanish. İon almashinish adsorpsiyasi. Bu adsorpsiyada amalda erimaydigan adsorbent yuzasidagi ionlar eritmaga dissotsiyalanadi. Shu vaqtning o'zida eritmadan ekvivalent miqdorda boshqa ionlarni shimadi. Bunday adsorbentlar ionitlar deyiladi. Ionitlar kislota, asos yoki amfotrof xarakterga ega bo'lishi mumkin. Quyidagi rasmda adsorbentlarning molekulasining tuzilishi keltirilmoqda. Kislota xarakteriga ega bo'lganlari eritma bilan kation almashadi va kationetlar deb ataladi. Misol uchun alimosilikatlar, silika gel, zelluloza, EKS50, KB4, KU2, SB va hokazolar. Adsorbent vodorod kationi plus kalsiy kationi, adsorbent kalsiy kation plus ikkita vodorod kation. Suvni yumshatishda kationitning vodorod ionlari kalsiy yoki magniy ionlariga almashinadi. Yoki titan gidroksidini oladigan bo'lsak, demak asos xarakteriga ega bo'lgan sedimentlar eritma bilan anion almashadi va ularni anionitlar deb ataladi. Temir 3 gidroksid, alyuminiy gidroksid, EDS10, PEG, amberlite, T400. Adsorbent OH plus H xlor, adsorbent xlor plus H2O. Demak suvni kislotalardan tozalashda anionitlardan foydalaniladi. Amfotr ionitlar sharoitga qarab kation yoki anion almashadi. Endi chet el manbalardan olingan ma'lumotlarni mana sizga ilova qilmoqdamiz bu yerlarda. İon almashinish qayta jarayon. İonitlar regeneratsiya qilinib, qayta qo'llanilishi mumkin. 1 gram ionit 3 ko'paytirilgan 3-10 milli ekvivalent ionni almashtira oladi. Bu uning ion almashinish sig'imini ko'rsatadi. Ionitlar kattaligi 0.3 1.5 mm donalar holida ishlatiladi. İonlarning adsorpsiyalanishi ion radiusiga, gidrotlanish darajasiga va valentlikka bog'liq bo'ladi. İonlarning o'lchamiga va gidrotlanish darajasiga bog'liq ravishda adsorpsiyalanishi Goldmeisterning liotrop qatori bilan ifodalanadi. Ushbu qatorga ko'ra kationlar quyidagi tartibda joylashadi. Ma'lumki, ionning radiusi ortishi bilan uning gidratlanish darajasi kamayadi. Ion qancha kam gidratlangan bo'lsa, u shuncha oson adsorpsiyalanadi. Anionlar esa quyidagicha joylashadi. İon valentlik artışı bilen adsorpsiyalanış
kabiliyeti artıp barıdı. Çünkü iyon valentliği kança yukarı olsa, sırtka tartılışı şunca kuşlu olardı. İyon almıştırıcı adsorbentlerge permütit, cialit, alimosilikatlar ve bentanitler, mineral tabiatlı. Şunindik, suni sintetik, organik tabiatlı yanitler kırardı. Yine savol tug'iladi. Adsorbsiyalanayotgan ionlar valentligi bir xil bo'lsa, uning samaradorligini qanday aniqlaymiz? Bu savolga mulohaza holatda siz javob berishingizga to'g'ri keladi. Javobingizni kutib qolamiz. Texnikada ion almashish adsorbsiyasidan suvni, kalsiy, magniy, temir kabi ionlardan, ya'ni mineral tuzlardan tozalashda foydalaniladi. Qattiq suvlarni yumshatishda. Bundan tashqari, ion almashinish adsorbsiyasidan tuproqning dispersiv darajasini oshirishda, eritmadan rangli metallar, dorivor moddalar, alkaloid, glukozit va boshqalar ionlarni ajratib olishda, sanoatda esa oqova suvlarni tozalashda keng qo'llaniladi. Farmatsiyada ion almashinish adsorbsiyasidan aralashma tarkibidan izlanayotgan moddani ajratib olishda foydalaniladi. Tibbiyotda ionitlarning yuqori dispers shaklini organizmga kiritib, oshqozon ichakdagi zaharli moddalarni bog'lash masalalari amalga oshiriladi. Endi tanlanib assotsiyalanish. Assotsiyaning bu turi amerikalik fizik-kimyogar Fayans tomonidan ta'riflangan qonun bo'yicha sodir bo'ladi. Adsorbent eritmadan o'ziga o'xshash yoki o'z kristal panjarasi tarkibiga kiruvchi ionlarni yaxshi adsorbsiyalaydi. Ya'ni adsorbent sathida uning kristal panjarasi qurilishini davom ettiradigan ionlar adsorbsiyalanadi. Masalan, kaliy yod, kumush nitrat, kumush yodid hamda kaliy nitrat. Kaliy yodid va kumush nitratning miqdori ekvivalent bo'lsa, cho'kma sathi zararlanmaydi. Kaliy yodid ortiqcha olinsa, kaliy yod eritmasdan kumush yod kristallari yuzasiga birinchi bo'lib yod ionlari adsorbsiyalanib, cho'kma sathi manfiy bo'ladi. Kumush nitrat ortiqcha olinsa, kumush nitrat eritmasdan kumush ionlari adsorbsiyalanib, cho'kma sathi musbat zararlanadi. Endi xromatografiya to'g'risida gaplashamiz. Sorbsiya jarayonlari samarali ajratish usullaridan biri bo'lgan xromatografiya usulining asosini tashkil etadi. Bu usul ko'p marta qaytariluvchi adsorbsiya va dissorbsiya jarayonlariga asoslangan. Xromatografiya universal usul bo'lib, uning yordamida har qanday aralashmaning komponentlarini bir-biridan ajratib olish mumkin. Xromatografik adsorbsion analiz moddalarni adsorbentga tanlanib, ketma-ket yutilishiga asoslangan. Bu hodisani dastlab rus botanigi Svet kuzatgan. 1903 yılda Svet xlorofilni assosiyasyon üstünden o'tkazganda türlü rangdagi zonalar hosil bo'lgan.
Hazırki vaxtda rəngsiz maddələr ham şu üsul yardımıyla ajratıb alınır. Bunda asarbin sifatidə köpincə bentanitlər, silika gel, kraxmal, qand kukunu və başqalar işlətilir. Üsulun mahiyyəti şunda ki, bunda ajratış kerek bolgan eritmə asarbentlər toldurulgan kolonkaga salingandi, uning tarkibi qismlari o'zining moyilligiga qarab turli adsorbentlarga yutila boradi. Birinchi, eng yaxshi adsorbsiyalanadigan adsorbat, eng oxiri yomon adsorbsiyalanadigan adsorbatlar yutiladi. Agar kam miqdordagi aralashma ajratilsa, analitik xromatografiya. Ko'p miqdorda aralashma komponentlari ajratilsa, u preparativ xromatografiya deyiladi. Shu tariqa adsorbentlarga shimilgan adsorbatlar bir-biridan keskin ajralgan bo'lmay, bir-biriga juda yaqin joylashadi. Bunda zonalar naychadan chiqarib olinadi va chegara chiziqlaridan kesib, ma'lum erituvchi yordamida ajratib olinadi. Hozirgi paytda xromatografiyaning 3ta asosiy turi bor. Bular: frontal xromatografiya, aralashma suyuqlik yoki gaz oqimi bilan yuboriladi. Ikkinchisi eluvient xromatografiya. Bunda birinchi aralashma, so'ngra eluvient adsorbent ustuni orqali o'tkaziladi. Hamda siqib chiqarish xromatografiyasi eluvient aralashmadagi moddalardan ko'ra yaxshiroq adsorbsiyalanadigan modda bilan yuboriladi. Bundan tashqari, taqsimlanish qog'oz yordamida olib boriladigan ion almashinish, gel xromatografiya va gaz xromatografiyalari ham keng qo'llaniladi. Xromatografiyada albatta ikkita fazalar bo'lishi shart. Bular harakatsiz, ya'ni statsionar va harakatdagi faza. Olaylik, turli moddalar A, D, H, demak rasmda ko'rsatilgandek, statsionar faza bo'yicha turli tezlikda o'tadi va ularning bo'linishi kuzatiladi. Hurmatli talabalar, mana bu bugungi ma'ruzamiz bo'yicha qisqacha bo'ladigan gaplar. Demak, sizga siz foydalanishingiz mumkin bo'lgan adabiyotlarni ro'yxatini ma'ruzamizning oxirida keltirmoqdamiz. Ulardan foydalanib, yana bilim saviyalaringizni kengaytirish imkoniyatiga egasiz. Shu bilan ma'ruzamizga yakun yasaymiz. Keyingi ma'ruzacha 3 yoshguncha xayrlashamiz. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.